Assalomu alaykum, obunachilar. Endi qurilish, стройка ishlari boshladi. Cheya, toprak, xom karush, pishgan karush narxlari bilan tanishtiraman. Videoga bir laykdan tashlab, obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna tugmasini tashlanglar. Оптом baho deydi bu yerda. Karushchalar yana keldim. Qani ko'ramiz. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Karushdan necha so'mdan qo'yib berdingiz, og'a? Xudo xohlasa, karushlar 1200 so'm edi, arzonroq bo'ladi 1100. Xudo xohlasa, 1050dan sharni ichidan доставка xizmati bilan, xudo xohlasa, bekib beramiz. Qani, birini oling, qani. Ishlaysan. Bu navni karuchi bu. Gaznikimi? Ko'mirda pishib turibdi. Hop. Vakuumli pressda chiqqan. Zo'r qo'ying. Размерлari bir xil axı bular. Karushlari 25 6,5 12 размер lar bir xil, xudo xohlasa. Eng bitchak bahosini necha so'mdan qo'yasiz? Bitchak bahosi hozir 1050 so'm. Telefon etib kelasizlar, quruq kerak bo'lsa, pul almashtirib ko'ramiz. Buni yana toprak, yana cheya so'raydigan odamlar uchun. Toprak bo'ladigan bo'lsa, sharni ichi bo'ladigan bo'lsa, 400 ming so'mdan tikib beramiz. Chega 600 ming so'm daryo chegasi. 600 ming so'm daryo cheyasi. Xudo xohlasa, yo'ldan qarab, agar shaharni ichida yaqin bo'ladigan bo'lsa, Shahar ichine bormi? Eng past eti bahosi 550 ming so'mdan. Obunachilar, shu 550 ming so'mdan qo'yasizmi? Hammasi bir joyda bitadi. Karvish, toprak, cheya, xam karvishni chiki, xam karvishni ko'ramiz. Yuring, ketdik. Bu hozir boshqa. Yo'q, olavering. Qani? Xam karvish. Karvish hozir mini zavodniki. Xudo xohlasa, o'zimiz zavodniki ham bor, katta zavodniki. Mana 450 so'mdan to'kib beramiz, shaharni ichi bo'ladigan bo'lsa. Yog'i sho'r to'proq emas axı bu. Otsiz to'proq. Чисто atsiz to'proq. 450 dan olib borib berish ichinde. Olib borib berish ichinde. Qani, birini oling, qani, размерлаrini chiqma. Bir xil axı размер. Shunda necha so'mga qo'yasiz buni? 450 bitchak bahasi. Ko'proq quruq bo'lsa, kelishtirib beramiz, xudo. Yana bir nomeringizni ayting, eshitmagan odamlar uchun. 95lik 637 4150. Yine obunachilar nomerini aytdi. Yine karushlar, yana bu yoqda karushlar dim ko'p, yana baholari bilan yana bir qator ko'rsataman sizlarga. Har kimniki har xil o'xshaydi bu yerda. Yine og'amnikidan boshladik. Yine bogamniki necha so'm ekan karushlar yine. Sap-sari tilla deb turibdi. 1100 so'm. 1100? Qayting mana, ey obunachilari. Bizda aksiya yo'q-ku, shuning uchun. Aksiya yo'q. Olib borib berish ichinde. Ichida hamma vaji. Sizniki novda pishgan karuchi. Ama çay içinde. Novda, Ko'mirda. ko'mirda. Hozir gaz yo'q-ku. Gaz yo'q, o'zi hammaniki ko'mirda o'xshaydi. Necha so'mdan qo'yasiz buni, o'ynatmang. Kimin illerini yaldatib qo'yamiz yine. Necha so'mdan qo'yib berasiz? 1100 dan olib borib beraman. 1100 ishi nomermi shu? Ova. Yana nomerlari yana. Kimga kerak bo'lsa, zil so'raganlar uchun. 1000dan 2dan 2000dan olsam olib borib beraverasizmi? Farkı yo'q san. Farqi yo'q dedi sandım. 500 mi 1000 mi farkı yo'q. Bittasi bu. Bergin. Deymi? Bergi necha so'm ekan bu deb qo'shira taqlab qo'ysa ekan, buncha so'mdan qo'ydingiz, ag'a, kelish. 1100 dan tashlab beramiz, oslab kelsam ben. 1100. Eng bitchak bahosi. Kelishamiz shu bilan. Necha ming dona ish kelish? 3000 bor. 3000 dona. Ben yine şuradan. Xom karish necha so'mdan tashlaysiz? Xom 450 so'm tashlab beramiz. Bitchak, eng. Ko'proq bo'lsa, kelishib tashlab beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 88 526 27 26. Yani şu nomer o'xshaydi. Nomerlarni aytdi. Obunachilar, hammaniki bir xil ekan karish baholar. Arg'incha so'm bergin. Tam şu bakalım. Bu boshqachami bu? Bergan nisbatan? Nechik bu? Bu yoqda pishib ketgan xilimi yo'q? Bu şemirrak. Shibirrak dedi. Shibir so'raganlar. Shibirrakdan buncha dumam netmasa kerak buni. Ya, alada odamlar ham bor buni. Buncha so'mdan qo'yasiz buni? Bu şu bakalım tuttum. Bunun bize yesi yok abi. 1100 mi bu? Var şu baha ekan. Kelish baholaridan o'rtacha. Obunachilar, videoga bir laykdan tashlab, obuna bo'lmasa, obuna tugmasini bosinglar. Xalqimizga shuningdek manfaatli videolarni chiqarib boraveramiz. Yana kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib qo'ying, yana nomi videolarni chiqarali obunachilar. Nechik vajlarni chiqarali. Sizlarning fikringiz men uchun dim muhim. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.